assalomu alaykum aziz muxlis putin mdhda ishlab chiqarilgan yorlig'i ostida qo'shma korxonalar tashkil etishni taklif qildi bugun rossiya prezidenti vladimir putin socчida davlatlari hukumat rahbarlari bilan uchrashdi va ularga ishlab chiqarilgan yoki mdh ishlab chiqarilgan umumiy savdo belgisi ostida qo'shma korxonalar tashkil etishni taklif qildi sanoat korporatsiyasida boylikni yanada oshirish jumladan ishlab chiqarilgan yani, umumiy savdo belgisi ostida qo'shma korxonalar tashkil etish zarur bu muhim emas asosiysi assalomu alaykum barcha barchaga trenirovka qilib semirmoqchi bo'lgan massa olmoqchi bo'lgan aka xonlarimizga mana bunaqangi mega genr undan tashqari muskul maslar bir kaloriyalik generlarimiz kelgan Nalichida bor <laughs> zakaz berish uchun bemalol qo'ng'iroq qilishingha mumkin yetkazib berish xizmati mutlaq bepul manzillarimiz metro se ploщадь sadoаy o'ttiz sankt peterburgda bizning ofis magazinlarimizga metro avtovodsk uchinchi вixoddan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi обувной sentrga kirishingiz mumkin Abunoy sentri ichiga kirishinglar bilan o'ng tarafda abu sahida yozib qo'yilgan shuni ichiga kirasizlar barcha mamlakatlarimizda samarali hamkorlik rivojlanmoqda bunday brend yoki brendlar barcha mamlakatlarimizdagi iste'molchilar orasida taniqli va mashhur bo'lib qolishi muhim degan yani vladimir putin shuningdek u iqtisodiy ijtimoiy va gumanitar sohalarda jarayonlarni rag'batlantirish bo'yicha qator vazifalarni hal etish zarurligini aytgan iqtisodiyotning tayanch tarmoqlarida texnologik mustahkamlash muhim tarmoqlarda haqiqiy texnologik o'zini o'zi ta'minlashga erishishga alohida e'tibor qaratishga chaqirgan bundan tashqari rossiya yetakchisi elektron davlat xizmatlari va elektron hukumat tizimlarini birlashtiruvchi yagona raqamli ekotizmni shakllantirish bo'yicha ishlab chiqarish kerakligini ta'kidlab o'tgan ma'lumot uchun sochida yevroosiyo kongressi yevroosiyo hukumatlaro kengashi mdh davlatlar hukumat rahbarlari kengashi majlislari yevroosiyo bizning uyimiz xalqaro ko'rgazmasi bo'lib o'tdi unda armaniston belarus qozog'iston qirg'iziston rossiya kuba ozarbayjon tojikiston turkmaniston va o'zbekiston bosh vazirlari ishtirok etdi